Azizlar, eng ulug'vor masalalardan, eng muhim masalalardan tarbiya masalasi. Tarbiya masalasi har bir zamonda muhim bo'lgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning zamonlarida ham, ulardan keyingi tobiinlar, tabaa tobiinlar zamonida ham tarbiya masalasi nihoyatda muhim masalalardan bo'lgan. Tarbiya masalasi muhimligidan Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimning birinchi surasida o'zining birinchi ismi Rob ismini zikr qiladi. Robning ma'nolaridan bittasi tarbiya qilguvchi ma'nosini bildiradi. Tarbiya masalasidagi eng muhim masalalardan bittasi u ham bo'lsa tashqi ta'sirlardan banda o'zini himoya qilishligi. Insonga eng ta'sir qiladigan tashqi ta'sir bu shayton vasvasasi. Alloh subhanahu va taolo shaytonni jannatdan haydagandan keyin shayton qasam ichdi. Insoniyatni adashtirishlikka la'atiyannahum min bayni aydihim va an aymanihim va an shamailihim va la tajidu aksarahum shakirin. Ey Alloh, dedi shayton. Ularni oldi orqalardan o'ngu so'llardan hujum qilaman. Ko'plari senga shukr qilishmaydi. Ko'plarni noshukr topasan deb shayton qasam ichdi. La'atiyanna bu yerda vallohi la'atiyanna. Sen bilan qasam ichaman. Bor imkoniyatimni ishga solaman u banul basharni adashtiraman. Shuning uchun banda har bir ishidan oldin, xususan Qur'on o'qishdan oldin a'uzu billahi minash shaytonir rajim deyishligi kerak. Mal'un, la'natga giriftor bo'lgan shaytonning yomonligidan panoh so'rayman, ey Alloh deb Allohdan so'rash kerak. Qur'on o'qiyotgan paytda fa iza qara'tal qur'ana fasta'iz billahi minash shaytonir rajim. Ey Muhammad alayhi salom va ey hazrat Rasulullohga ergashganlar, Qur'on o'qishlikni xohlasangizlar, a'uzu billahi minash shaytonir rajim deb boshlanglar. Chunki Qur'on ilohiy kalom. Banda ilohiy kalomga kirishsa versa shaytonning shuncha hamlasi kuchayaveradi. Banda qancha savob ish qilaman desa shayton unga shuncha hujum qilaveradi. Shuning uchun savoblarning eng ulug'i, zikrlarning eng afzali Qur'on. Banda Qur'on ochsa og'zi ochilib esnaydi, uyqusi kelaveradi. Nima uchun? Tashqi ta'sir shaytonning ta'siri bor. Qur'onni yodlayman desa shayton uning fikriga kiradi. Endi yoshing o'tdi, tiling qotdi, yodlay olmaysan deydi. Qur'onni ma'nosini, tafsirini o'qiyman desa, bu seni ishing emas. Buni tafsirini o'qishlik nima foydasi bor deydi. Qur'on mana shunday ulug' kalomki, Qur'onni bir harfini o'qsak shayton bizdan bir qadam nari bo'ladi. Bitta oyatini o'qsak 10 qadam nari bo'ladi. Shuning uchun Qur'onni boshlashdan oldin banda o'zi bilan shayton orasida qo'rg'on to'siq qilish kerak. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Billah Allohdan yordam so'rayman. Allohni menga yordamchi qilib yonimga chaqiraman. Yo Alloh, menga Qur'on o'qishlikka, yodlashlikka, tushunishlikka, unga amal qilishlikka yordam ber. Bo'lmasa tashqi ta'sir meni yo'ldan adashtiradi, og'diradi. A'uzu billahi minash shaytonir rojimni bir necha sig'asi bor. A'udhu billahi sami'il alim minash shaytonir rajim. Meni holimni eshitib turgan, holimni ko'rib turgan, ahvolimdan xabardor bo'lgan Alloh bilan mal'un shaytonning vasvasasi va nayranglaridan panoh so'rayman. Keyingisi a'udhu billahi minash shaytonir rajim. A'udhu billahi sami'il alim minash shaytonir rajim va min nafxihi va nafsihi va hamzihi. Parvardigor, eshitib turuvchi, bilib turuvchi Parvardigor bilan panoh so'rayman. Nimadan? Mal'un shaytondan, uning nimasidan? Va min nafxihi va nafsihi va hamzi. Nafx degani shaytonning puflashidan, meni kibrga undashidan, turli she'rlar bilan Qur'onning eshitishi va o'qishidan meni adashtirishidan. Ba'zida Qur'on eshitamiz. Mashinalarda borganda Qur'on eshitib boramiz. Bir soat kerak bo'lsa Qur'on eshitamiz. Va fikrimizga nima keladi? Endi bir dam olay degan narsa keladi. Mana qo'yamiz. Musiqani qo'yamiz. Vaholanki bunisi o'zi mashaqqat,
eshitayotganimiz dam edi o'zi. Hordiq edi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Qalblar Allohni zikri bilan xotirjam bo'lardi. Ana o'sha payt bizga magnitofonimizni o'chirgan, uni boshqa joyga burgan shaytonning nafxu nafsi, shaytonni bizga hamlasi edi. Shuning uchun banda shaytonir rajimdan asramoqligi uchun o'zini Qur'oni Karimdan oldin a'uzu billahi minash shaytonir rajim demoqi darkor. Bu go'zal xulq, husnul xulqning me'yori, gultoji mana shu hisoblanadi. Bismillahir rohmanir rohim. Alloh haq subhanahu va taoloning nomi bilan boshlayman deydi. Ay abtadi'u bi ismillah. Alloh taoloning nomi bilan boshlayman. Parvardigor olamning ismi bilan boshlayman deb keyin Fotiha surasini o'qiladi. Fotiha surasi Makka-i Mukarramada bir marta nozil bo'ldi, Madina-i Munavvarada yana bir marta nozil bo'ldi. Ikki marta Jabroil alayhi salatu va salom Fotiha surasini olib tushdilar. Birinchisi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Isro va Mirojga ko'tarilgan paytlarida Fotiha surasini Alloh berdi. Ikkinchisi esa qibla tahavvul bo'lganda, qibla Quddusdan Ka'baga qaytgan paytda Alloh subhanahu va taolo Hazrati Jabroil bilan yana Fotiha surasini bir bor jo'natdi. Fotiha surasining nomlari Fatiha, ochuvchi. Nimani ochadi? Qur'onni ochadi. Nimani ochadi? Xayr va barakotni ochadi. Nimani ochadi? Bizlarga iymon yo'lini ochadi. Keyingisi Ummul Qur'on. Umm degani asos, o'q, mehvar. Qur'onning o'qi, Qur'onning asosi, Qur'onning markazi shu. Qolgan Qur'on mana shu o'q atrofida aylanadi. Keyingisi Suratul Kanz, xazina surasi. Payg'ambar alayhi salatu va salom aytdilar: "Kimki Qur'on xazinasini qo'lga kiritmoqchi bo'lsa, Fotiha surasini o'qisin, yodlasin, ma'nosini bilsin" dedilar. Keyingisi Ash-Shifa va Shafiya, shifo berguvchi. Nimaga? Shifo deganda biz faqat jismu jonning shifosini o'ylaymiz, to'g'ri? Qur'on jismu jonning shifosi. Payg'ambar alayhi salatu va salomdan rivoyat bor. Qaysi bir kasallikki, o'sha kasallikka ixlos bilan, iymon bilan, qalb bilan 7 marta Fotiha surasi o'qilsa, Alloh taolo shifo beradi dedilar. Shofiya bo'ladi dedilar payg'ambar alayhi salom. Lekin undan oldin Fotiha iymon shifosi, oxirat shifosi, bandani qalbining, vujudining, vijdonining shifosi. Fotiha bu bandani Alloh taolo oldidagi mezoni, mavqei, pozitsiyasini belgilab beradigan sura-i muboraka ekan. Keyingisi hamd deyiladi, ya'ni maqtov. Payg'ambar alayhi salatu va salomning ulug' sahobiylari Abdulloh ibn Abbos aytadilar: "Iza atalalta abishtakayta fa alayka bil asas." Agar biror joying og'risa yoki bir shikoyating bo'lsa, asosni mustahkam tutgin, Qur'onni asosini o'qigin. U ham bo'lsa Fotiha surasini o'qing deb Ibn Abbos radhiyallohu ta'ala anhu aytadilar. Bismillah, Allohning nomi bilan boshlaymiz. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Alloh taoloning ikkita go'zal ismini, muborak sifatlarini, Rahmon, Rahim ismlari, rahmat sifatini Alloh keltirdi. Ya'ni mehribon zot. Alloh taoloning biz bilgan 99 ta nomi bor. Muborak hadislarda kelgan. Lekin bu yerda Alloh taolo kalomini Rahmon Rahim bilan boshladi. Alloh rahm qildiki, bandani tiliga shu joriy bo'ldi. Alloh taolo marhamat qildiki, banda Qur'onni ochdi. Alloh taolo marhamat qildiki, banda shuni yodladi. Rahman ar-Rahim bandalarga cheksiz marhamatli zot, cheksiz rahm qiladigan shafqatli zot.